Assalomu alaykum, efirda o'zimizda tok shousi. Bizda bugun madaniy merosni asrab avaylash. To'g'ri, bu mavzuga bejizga qaytmayapmiz, chunki aslini olganda har birimiz o'zimiz yashayotgan joyini asrab avaylaymiz-ku, xonadonimizni asrab avaylaymiz, mahallamizni asrab avaylaymiz. Lekin O'zbekiston hududida joylashgan har bir madaniy meros, har bir bobolarimizdan qolgan inshootlar ham bizning uyimiz. Demak, biz uni asrab avaylashni o'rganishimiz kerak. Albatta. Qadimiy qadriyatlarimiz aks etgan me'moriy inshootlar, tarixiy obidalar, madaniy yodgorliklar yurtimizning milliy boyligi va faxri hisoblanadi, to'g'ri aytdingiz. Mana shu o'rinda asrab avaylash deyapmiz hozir. Bu qanchalik amalga oshirilyapti? Demak, shu haqda bugun gaplashamiz. Bitta faktni aytib o'tmoqchiman. Balki ko'rsatuv davomida biz bu faktga qandaydir bir yechimlarni, balki bu muammo sifatida ham qaralishi mumkin. Ko'rsatuv oxirida albatta xulosaviy fikrlarda uni yechimlarini ham eshitishni istagan bo'lardim. Obyektlardan samarali foydalanish, ya'ni madaniy merosimiz obyektlardan samarali foydalanish bo'yicha bugungi kunda 216 ta madaniy meros obyektlari tadbirkorlik subyektlariga topshirilgan. Ya'ni ijaraga berilgan va umumiy 884 ta ijara shartnomasi rasmiylashtirilgan. O'ylaymizki, buni atrofidagi muhokamalar oxirida bizga ijobiy yechimlarni ham beradi. Mutaxassislarga yuzlansak. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Siz juda ham yaxshi mavzuni ko'tardingiz, Laylo, chunki ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida biz boshlovchilar o'zaro suhbatlashganimizda registonni ichki qiyofasi haqida suhbatlashdik, chunki registonga qadam bosishingiz bilan do'konlar boshlanadi. O'sha kichkinagina hujralarni deyarli hammasi do'konlarga berilgan. Bu qanchalar to'g'ri? Chunki baribir xohlaysizmi, xohlamaysizmi, u yerga turistlar kiradi. Odam kirgandan keyin qayergadir nimadir tegadi, nimadir buzilishi mumkin. Shu jihatdan bu narsaga qanday e'tibor berilyapti? Mumkinmi o'zi tarixiy obidani ichida do'konlar bo'lishi? Albatta mumkin. Masalan, biron uy hech kim yashamaydi. Yashamagandan keyin u qarovsiz holatga keladi va nurab avariya holatga kelib qolishi mumkin. Endi siz uy haqida gapiryapsiz. Tarixiy obida ham xuddi shunday, bu xalqaro tajribada ham bor. Aslida tarixiy obidalarni muzeylashtirib qo'yish balki maqsadga muvofiqdir, lekin aynan tadbirkorlik subyektlariga berganda ham ularga madaniy meros agentligining nazorati ostida beriladi. Ya'ni qat'iy talablar qo'yiladi shartnoma shartlarida obyektga zarar yetkazmagan holda yoki madaniy meros agentligining ilmiy ekspert kengashining tegishli xulosalarini olmagan holatda unga qurilish, ta'mirlash, tiklash yoki hech qanaqa hattoki bitta joyga mix qoqmagan holatda ham saqlab turish bo'yicha talablar qat'iy qo'yiladi. Va hududiy boshqarmalar, umuman madaniy meros agentligining tegishli bo'limlarining muntazam ravishda nazorat tadbirlari amalga oshiriladi. Va mana shu jarayonda yoki biron obyektga zarar yetkazilish yoki salbiy holatlar aniqlansa qat'iy choralar ko'riladi bunga nisbatan. Oxirgi marta qachon bordingiz registonga? Oxirgi marta bahor oyida bordik. Biz endi xizmat safarimiz, ishimiz shu bilan bog'liq bo'lgan uchun. O'sha do'konchalarga kirganmisiz? Ha, kirganmiz. Mixlar, javonlar degan, hozir mix qoqish ham mumkin emas deyapsiz, lekin u yerda hattoki shu javonlar, polkalar, stollar, stullar hammasi joylashgan. O'shaning ichida kirib odamlar kechirasiz-u, choy qo'yib, qahva ichib o'tirishibdi. Javon qo'yish yoki nimadir o'rnatish mumkin emas demadim. Mix qoqish mumkin emas dedingiz. Shu gapingizni ilvaldim. Ilmiy ekspert kengashining xulosasini olmasdan turib degan qo'shimchani qildim. Ya'ni mumkin, faqat ilmiy ekspert kengashining xulosasini olgandan so'ng. Keling, shuni keyinroq aytib o'tsangiz, shartnoma shartlarida nimalar ko'zda tutilgan? Shartnoma shartlari xuddi mana shunday, madaniy meros obyektini saqlab turish bo'yicha unga hech qanaqa tashqi ta'sirlarni qilmaslik. Har bir shartnoma o'zi uchta tartibda shartnoma tuziladi. Uni har biri o'ziga xos tarzda bo'ladi. Har bitta shartnoma alohida bo'ladi. Obyektni o'zidan kelib chiqqan holatda talablar belgilanadi. Bitta yagona standart yo'q unga. Asosiysi madaniy meros obyektiga, masalan, nazorat tadbirlari davomida konteynerlar qo'yish. Mana shu talablarni buzgan tadbirkorga nimadir chora ko'riladimi? Albatta chora ko'riladi. Qanday masalan? Bekor qilinadi yoki bo'lmasam 2022 yilda qonunchilikka o'zgartirish kiritilgan, ya'ni ma'muriy va jinoiy javobgarlik aynan madaniy meros obyektlariga yetkazilgan zarar uchun kuchaytirish bo'yicha qonunchilikka o'zgartirish kiritilgan. Bunda hattoki 5 yildan 7 yilgacha qamoq jazosi ham belgilangan. Demak, jinoiy javobgarlikka ham tortiladi. Albatta. Endi bilasizmi, fikringizni tugatib qo'ymasizdan boshqa tomoniga o'tib ketmasimizdan mavzuni
Juda ham ko'plab mamlakatlarga biz mana Nigora Karimboyeva bilan birgalikda boramiz, katta jamoa bo'lib, lekin hali bironta ham madaniy obyektda, o'sha madaniy meros bo'lgan obyektda mana shunday do'konlarni ko'rganimiz yo'q, uchratganimiz yo'q. Hattoki esdalik uchun biron narsa xarid qilmoqchi bo'lsangiz, yo'q unday do'konlar. Aynan shu obyektda tashqarida bor. Va bu turistlarni qandaydir bir o'zini o'sha mamlakatning iqtisodiy tomondan foyda olishi uchun turistlarni ularni xarid qilmasligiga to'sqinlik qila olmayapti. Shaxsan o'zimiz ham chiqqanimizdan so'ng qo'ni-qo'shniga, do'stlarga o'sha esdalik uchun, o'sha mamlakatda bo'ldik degan esdalik uchun chiqib turib xarid qildik. Buni sizga endi nima deysiz? Har bitta mamlakatni turizm potensiali o'ziga xos jihatlari bor. Bizda ham aynan mana shu tartibda yondashilgan. Siz masalan O'zbekistonga kelsangiz yoki Turkiyaga kelsangiz farqi bo'lishi kerak-ku, balki shuni nazarda tutgan bo'lishligi ham mumkin. Ya'ni bu borada jahon tajribasi o'zi nima deydi? Jahon tajribasi har bitta mamlakatni o'zining salohiyati, o'zining turistik salohiyatidan kelib chiqqan holda o'zi belgilaydi mamlakatning imijini. Bizning turistik salohiyatimiz shu qadar pastmi? Nega bizning o'sha do'konlarga ehtiyojimiz bormi shu qadar? Bo'sh turgandan ko'ra qanaqadir foydalangan yaxshi. Bo'sh turgandan ko'ra arendaga bergan yaxshi. Yo'q, yo'q, arendaga bergan emas. Bo'sh turgandan ko'ra. Nega bu yerda ijara shartnomalari deb yozilgan, aniq. Bo'sh turgandan ko'ra nima undan odam foydalansa balki. Mana bo'sh turgandan ko'ra deyapsiz. Men qo'pol qilib mana ruschasiga arenda dedim. Xo'p, demak u tadbirkor nima pul to'lamaydimi? Yoki o'sha yerni kamkostiga qaramaydimi? Shunchaki kelib narsasini sotib ketaveradimi? Albatta pul to'laydi, lekin bitta jihatini biz ahamiyat berishimiz kerak. Tarixiy obidalarni restavratsiya qilishga juda katta mablag' sarflanadi. Bu davlat budjetiga ham yengillik yaratish maqsadida qilingan. Ya'ni juda ham uni saqlab turish yoki bo'lmasam asrash uchun juda katta mablag' talab qiladi. Chunki u ilmiy xulosalar asosida ham uni nima deydi, ta'mirlash uchun xomashyolar o'ziga xos ishlovlarni talab qiladi. Shu uchun mablag' talab, vaqt talab qiladigan jarayon. Va aynan tadbirkorlik subyektlariga ijara berish va uni ijarasidan tushgan mablag'lar orqali ham obyektlarni qisman ta'mirlash, tiklash ishlari amalga oshiriladi. Keling, endi masalaga birozgina boshqacharoq yondashamiz. Masalan, deylik, o'sha hujralar davlat hisobida turibdi deylik. Yoki bo'lmasam, ijara. Tarixiy obidani o'sha xususiy sektorga bergandagi vaziyatida yoki bo'lmasam, davlat hisobida turgan vaziyatida saqlanish potensiali qaysi biri yuqoriroq? Ya'ni anchadan beri bu tajribada ko'rilyapti. Bir qandaydir bir xulosalarni qilgan bo'lishingiz kerak. Shu savolingizga hozir o'zim javobini beraman. Bir narsani bilishimiz kerakki, mana shu Registon ansambli. Registon ansamblini oddiygina saqlash xarajatlari 1 yilda 2 milliard tashkil qiladi. 2 milliard davlat byudjetidan olganimiz ma'qulmi yoki o'sha tadbirkorlarga berib turib, qonuniy asosda ijaraga berganimiz ma'qulmi? Bu hozir gap siz... hozir bu yerda moddiy jihati emas, balki Hop. Saqlash potensiali. Tadbirkor uni ekspluatatsiya qilish jarayonida. Shuni ayt, mana qarang, misol uchun boshqacha tushuntiramiz, meni uyim bor, kvartira. Men uni juda ham chiroyli remont qilib qo'ydim. Ya'ni uni men shunchaki o'sha chiroyli toza saqlashim muhimmi? Ya'ni boshqa pul ishlatmasdan kelaman, toza, chiroyli, go'zal, ozoda yoki ijaraga odam qo'yib, har gal kelib, voy mana bu yerda devor ko'chibdi. Voy, mana bu yerda mana bu sindirib qo'yibdi ya. Men yana shunga pul tikishim kerak degan ma'noda gapiryaptilar. To'g'ri, pul topiladi, mablag' keladi. Lekin tarozining ikki pallasini olganda tarixiy obidani asl shaklida saqlab qolish muhimroq emasmi? Xuddi shunaqa, tarixiy obidani o'sha asl holatda saqlash muhimroq. Biz hozirgi holatda tadbirkorga berayotganimizdan biz uni saqlashimiz yomon darajaga o'tmaydi, yaxshi darajada bo'ladi baribir. Ana shu potensialini so'rayapman. Potensial jihatdan oladigan bo'lsak, biz tadbirkorlarga belgilangan tartib asosida beradigan bo'lsak, men to'g'ri tushundim demak. Madaniy meros obyekti saqlash nimasi kuchliroq bo'ladi. Potensiali yuqoriroq. Potensial yuqoriroq bo'ladi. Ana siz esa qarshi bo'lyapsiz. Xo'p, raqamlar bilan gaplashaylik, chunki bu ko'rsatuvda biz raqamlarni yaxshi ko'ramiz. Misol uchun, bir yilda ana shu tadbirkorlardan ijaradan Registonda nech pul tushadi? O'rtacha. Registonda biz yaqinda monitoring o'tkazganmiz. 106 ta shartnoma bor. Registonning o'zida, ansamblning o'zida 106 ta shartnoma bor. Ulardan tushadigan tushum 6 milliarddan ko'proq tashkil qiladi 1 yil davomida. 6 milliarddan ko'p tashkil qiladi. Lekin bu ta'mirlash ishlarini hisobga olganda kichkina summa. Yo'q, ta'mirlash ishlarini olganda kichkinaroq summa, lekin u tadbirkorlardan tushadigan ijara summasi shuncha. Biz birlamchi xarajatlarni bemalol
o'sha ansambl ketining birlamchi xarajat bemalol tadbirkorlardan tushayotgan ijara hisobidan qoplasak bo'ladi. Va keyin siz aytayapsiz, ular o'zlaricha mix qoqgan, unaqa bunaqa. Haqiqatan ham bor edi bu. Lekin biz yaqinda mana shu 2023-2024 yil boshida biz konsepsiyalar qabul qilganmiz. Madaniy meros agentligi huzurida ilmiy ekspert kengashini qarorga ko'ra Ichanqala muzey qo'riqxonasi, Buxoro davlat muzey qo'riqxonasi, Registon ansambli Samarqand davlat muzey qo'riqxonasida konsepsiya asosida beriladi. Ya'ni u yerda milliy brendni, mana shu o'zimizda mahalliy hunarmandlarni o'sha ustaxonalarini tashkil qilish, xorijiy masalan Cola, Pepsi shunga o'xshagan nimalarni to'xtatish, uni nimalar bor, normativ bor, ishga kirsangiz. Hamma yozgan, bu mumkin emas, bu mumkin emas deb yana yaqinda qo'ydik. Va o'shandan keyin biz o'sha monitoringdan, o'sha konsepsiyadan keyin monitoring qilganimizdan keyin o'sha haqiqatdan ham chora nima? Siz aytayotgandek mix qoqqan, nimadir bo'lgan, biz shu nima ko'rdik? Ya'ni bordib turib chora ko'rdik. Agentlik ochilgandan beri agentlikni bitta qilgan yaxshi ishi bor. Bu narsani ta'kidlamasdan aslo choramiz yo'q. Bu ham bo'lsa, agar esingizda bo'lsa, kinokartinalar aynan o'sha tarixiy obidalar ustida sakrab yugurib ketilayotgan kinokartinalar, ya'ni turklarni o'zi ham agar oladigan bo'lsak, seriallarni syomka qilish jarayonlarida maketlardan foydalanishadi. Tarixiy obidasiga borib syomka qilishmagan. Lekin bizda negadir shunday bo'lyapti. Hali hamon biz vaynlarni, o'sha internet tarmoqlaridagi vaynlarni hali hamon ko'zimiz tushib qoladi. U yerda tarixiy obidalarni oyoq osti qilgan holda o'sha gumbazlarni ustidan sakrab o'tish, bosib o'tish, qabrlarni ustidan bosib sakrab o'tish. Mana shu holatda kliplarni ham suratga olish jarayonlarida biz bu narsaga tez-tez ko'zimiz tushyapti. To'g'ri, bu nisbatan kamaydi. Bu agentlikni o'ziga xos yutug'i. Hozir ham xuddi shunday holatlar bo'lsa, qanday choralar ko'rilyapti? Balki o'sha jazo choralarini yanada kuchaytirish kerakdir. Ichanqalada oxirgi marta mana siz aytgan holat bo'ldi, ya'ni vayn olishgan devorlariga sakrab va biz uni o'sha ommaviy axborot vositalarida ko'rganimizdan so'ng zudlik bilan aniqlandi va bloger topilib, unga ma'muriy javobgarlik qo'llanildi. Lekin o'z-o'zidan u yerga kirib qolmagan-ku. Har holda xavfsizlik choralari sifatida kamera tekshiriladi, ruxsatnomang bormi, yo'qmi, o'zi shartlari qanaqa, o'zi ruxsat beriladimi u yerda? Syomka jarayonlarini amalga oshirish. Aslida tartibi bo'yicha ommaviy axborot vositalari yoki xorijlik ommaviy axborot vositalari aynan O'zbekistondagi tarixiy obidalarda tasvirga olish ishlarini amalga oshirmoqchi bo'lsa, O'zbekistonning chet eldagi vakolatxonalariga murojaat qilish kerak bo'ladi va ruxsatnomasiz hech qanaqasiga mumkin emas. Yo'q, mumkin emas. O'zbekistonda vaqtincha akkreditatsiyadan o'tib, Tashqi ishlar vazirligi orqali Madaniy meros agentligiga murojaat kelib tushadi va shundan so'ng Madaniy meros agentligining hududiy boshqarmalari nazorati ostida tasvirga olish ishlari amalga oshiriladi. Qo'lida tegishli akkreditatsiya ruxsatnomasi bo'lmasa, ommaviy axborot vositalari, blogerlar, xorijliklar xavfsiz turizm, o'sha turizm politsiyasini ruxsati berilmaydi tasvirga olish ishlariga. Lekin hozir zamon o'zgarib, hattoki telefonga ham olinyapti bu narsalar. O'shancha tekshirish biroz qiyinroq bo'lsa kerak, Laylo. Agarda siz professional kamera bilan kirsangiz, albatta ruxsatnoma kerak, lekin ko'p biz aytgandek, ayniqsa o'sha vaynlar telefonlarga olinadi va buni kontrol qilish qiyinroq. Men partiyadan keldim, Milliy tiklanish demokratik partiyasidan. Bizani ham saylovoldi dasturimizda aynan o'sha madaniy meroslarimizni asrash orqali turizmni rivojlantirish va uni umummilliy harakatga aylantirish vazifasi belgilangan. Turizm umuman madaniy merosimizni asrash faqatgina Madaniyat vazirligi yoki Turizm agentligi yoki partiya yoki unga tegishli tashkilotlarniki emas, bu umumiy jamoaviy mulkimiz bo'lgandan keyin bu biz uni kelajak avlodlarimizga shu holatda yetkazib berishimiz kerak. Bu mas'uliyatni jamoatchilik ustida, ya'ni umummilliy harakatga aylantirishimiz kerak. Va hozir yuqorida aytib o'tdingiz, rasmga olishyapti yoki xatlab o'tishyapti qabristonlardan dedingiz. Bizni umuman fraksiya, ya'ni partiyamiz fraksiyasi a'zolari tomonidan kadastr o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunga aynan madaniy meros obyektlariga nisbatan hurmatsizlik, hurmatsizlikda bo'lgan yoki deb qabristonlarga nisbatan hurmatsizlik qilish, bo'yash kabi ishlar amalga oshirganga bularga o'sha qonunga shu so'zlar qo'shildi, aynan o'sha javobgarlik masalasida. Shuni ma'lumot uchun aytib o'tmoqchiman. Masalan, deylik, o'sha sayyohlik politsiyasi haqida gap ochildi hozir. Ko'p chet davlatlarda sezganmiz, biz o'zimizni qo'lga olib harakat qilamiz. Biz qo'rqardik o'sha politsiyadan. Qayergadir tegib qo'ysak, qandaydir bir nojo'y harakat biz tomonimizdan amalga oshirilsa, bu nafaqat madaniy meros obyektiga nisbatan, balki boshqa sayyohlarga nisbatan, u davlatni fuqarolariga nisbatan bizda ham bu jarayonlar qanday? Bevosita agentlik sayyohlik politsiyasi bilan hamkorlikda ishlamaydimi?
Aslida hamkorlikda ishlash kerak, chunki biz gapirayotgan mavzuga ular chambarchas bog'liq. Ular sizlarga yordam berishi kerak. Misol uchun men borib qayerdadir nojo'ya bir harakat qilsam, tarixiy obidada. Haqoratomuz so'zlarni, masalan, talaffuz qilsam. Yo, yozishim mumkin devorda. Men shu yerda bo'ldim deb. Asosan turistik obyektlarni xavfsizligini ta'minlashda Milliy gvardiya bilan hamkorlikda ishlanadi. Turizm politsiyasi esa asosan sayyohlar xavfsizligini ta'minlashda turizm qo'mitasi bilan hamkorlikda faoliyat olib boradi. Demak, madaniy merosga ularni aloqasi yo'q. Uni qo'riqlash tizimiga ular umuman aloqador emas. Ya'ni men turist sifatida ko'rib qolsam, Milliy gvardiyaga murojaat qilamanmi? Mana bu yerda mana bunday hodisa ro'y beryapti. Yuring deb Milliy gvardiyani olib boraman. Obyektni xavfsizligini ta'minlaydi. Ya'ni siz o'zingiz bilan olib kirayotgan, olib chiqayotgan yoki hujjatlaringizni tekshiradi Milliy gvardiya. Yo'q, qarang, agarda kimdir nojo'ya harakat qilayotganini ko'rsam, men O'zbekiston fuqarosi sifatida borib kimgadir aytishim kerak-ku, qarang, ana u yerda buzg'unchilik ishi bo'lyapti deb kimga aytaman? 02 ga telefon qilamanmi? Albatta, bu bo'yicha xuddi o'sha oddiy tartibdagi holat, ya'ni 102 o'sha qisqa raqamli telefoniga telefon qilinadi. U har qanday holat, u yerda именно turistik zonada yoki uyingizda bo'lishi shart emas 102 ga qilish uchun. Yo, registrni aylanib yuribman, ko'rib qoldim. Farqi yo'q, O'zbekiston hududida-ku 102 ga telefon qilinadi. U tegishli tartibda o'sha qaysi joyda bo'lsa, uchastka nozir keladi va tegishli tartibda agar turist bo'ladigan bo'lsa, turist politsiyasini chaqiradi. Turist bo'lsa, demak, yo'q, men baribir 102 ga telefon qilaman-a? Ha, agar ko'rsangiz, haqiqatda qonun buzilish holati bo'layotganligini ko'rganingizda, bu har qanday holatda baribir 102 ga xabar qilishingiz kerak. Undan tashqari, hozir men qo'shimcha qilmoqchi bo'lgan narsam bor, bu qolib ketdi. Bizda jamoat nozirlari bor, anu ko'ngillilar, volontyorlar deydi. Volontyorlar biriktirib qo'yganmiz obyektlarda. Adashmasam, 70-60% dan oshig'ida o'z mahalladagi yoshlar, nima, yosh katta ota-onalar o'zlari ko'ngilli tarzda qanaqa kiyimi bormi, bog'ichi bormi? Yo'q, u yerda ular o'sha obyektga tashqi tomonlama mana bu nima deydi? Kechqurun asosan bu chiroqlarni yoqishga, boshqasiga o'sha sug'orish ishlarini amalga oshirib, mana shuni qilib turadi. Ya'ni aytmoqchimanki, boshqacha savol bermoqchiman, gapingiz bo'ldim. Misol uchun biz asraylik deyapmiz-a, lekin ba'zi hollarda biz ko'zimizni yumib o'tib ketamiz, o'zimiz qilmaymiz. Kimdir o'sha buzg'unchilik ishini qilayotganiga ko'zimiz tushib qoladi. Kimdir meni ishim emas-ku deb o'tib ketadi. Kimdir menga nima deydi kimdir? Ha, kech haqda xabar beray deydi. Mana 102 ga qo'ng'iroq qilguncha, ular kelguncha u odam ketib bo'ladi u yerda. Men uni kuch bilan ushlab tura olmayman. Lekin kameralar o'rnatilgan. Shuni aytmoqchiman. Kameralar har qadamda bormi? Ko'rinadimi hamma yo? Kameralar o'rnatish tartibi ham bu ilmiy kengash tomonidan ko'rib chiqilgandan keyin xulosa berilgan, ijobiy xulosa berilgan taqdirda qo'yiladi. Obyektga qo'yish mumkin bo'lmagan taqdirda o'sha sim yog'ochlar bormi, o'sha atrofidagi o'sha madaniy meros obyekti hisoblanmagan joylarga qo'yilgan, hammasida bor. Lekin obyektni o'ziga faqatgina ilmiy kengashni ruxsatini olgandan keyingina qo'yiladi. U yerda to'g'ri xavfsizlikni ta'minlash birinchi navbatda, lekin zarar yetkazib qo'yishimiz mumkin, shu sababli kamera o'rnatish ham hammasida bor deb aytib bo'lmaydi, chunki har biri bo'yicha alohida shu ilmiy kengash xulosasi berilgandan so'ng qo'yiladi. Boshqa joyni maqtamaymiz deymiz-u, lekin misol uchun o'sha Turkiyani o'zida ham har qadamingizda turadi deb biror narsa qilsangiz, bir pasta yetib kelishadi. To 102 ga qo'ng'iroq qilguncha vaqt o'tib ketadi. Bu narsani ham inobatga olish kerak. Demak, siz ko'ngillilar bor deyapsiz. O'shalar baribir shu yerda bo'ladi-ku. Albatta, ularga murojaat qilish uchun, demak, ularda yoki qanaqadir bog'ichilar bo'lish kerak, yoki qanaqadir jilet bo'lish kerakki, men shunday o'sha odamni ko'rib, qarang nima bo'lyapti, yoki qarash boring, mana bu yerda mana bu narsa sinib qoldi, yoki mana bu narsani to'g'irlash kerak degan ma'noda men bir pasta murojaat qila olishim kerak. Bu ham asrashga kiradi. Hozir madaniy meros obyektlari e'tiborsiz qolib ketgan deb qoldi hozir. Gapirishdi. Lekin masalan, Ichanqara muzey qo'riqxonasi. Bu muzey qo'riqxonasi ichida 60 mingdan ortiq obyektlar bor. Ularda hamma tomonda kamera bor. Hech qanaqa muammo yo'q. Siz xohlagan joyingizdan agar nima qilsangiz, u yagona monitoring bor, monitoring qilinadigan xonada siz hammani to'chkari ko'rinib turgan bo'ladi. Ya'ni madaniy meros boshqarmasi bor, boshqarmani mas'ul xodimi qarab turadi. Men sizni to'g'ri tushundimmi? Aytmoqchisizki, agar o'sha yerda qonun buzarni ushlashni imkoniyati bo'lmasa ham, kameralar orqali ushlab, albatta uni jazoga tortish mumkin. Bu bir. Bu bir hali. Endi qarang, siz Ichanqara muzey qo'riqxonasiga kirsangiz, bittasi misol olyapmiz. Registonda ham xuddi shunaqa, Buxoroda ham xuddi shunaqa. Ichanqara muzey qo'riqxonasiga kirganingizdan keyin har bitta madaniy meros obyektining o'ziga mas'ul odamlar bor. Ijaraga olgan odamning o'zi ham mas'ul.
Undan tashqari ularni masalan skirnuncha kassada o'tasiz, chek beradi-yu. Chekni oladigan odam ham mas'ul madaniy meros obyektiga. Ertaga agar siz agar muammo bo'ladigan bo'lsa, bemalol o'sha tadbirkorni o'ziga yemaysiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa sizga chek berayotgan odamga yemaysiz bo'ladi. Ular hammasi yaxlit o'sha biz xuddi boshqarmamizga ulangan. Milliy gvardiya, hozir biz Milliy gvardiya deyapmiz. Milliy gvardiyadagi o'sha ichkariga kirsangiz, o'sha kiyib yurgan formadagilar ham o'sha xuddi boshqarmamizdan bir kelib ishlaydi. Agar qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, u yerda birdaning ish guruhi tuziladi. Bitta biz boshqarmamiz bordi, sen nima qilyapsan emas. O'sha gvardiyadan boradi, ichki ishlardan boradi, turizmdan boradi, birdan joyga chiqib turib nima qilishadi. Ana shuncha imkoniyatlar bor ekan. Boydan beri mana shu fikrlaringizni sizdan ichingizdan sug'urib olmoqchi bo'layapman. Yana bitta narsa, biz hozir bu mavzuga qaytayotganimizda ham o'zgarishi sabablari bor. Masalan, deylik, tomoshabinlarda hozir savol tug'ilgan bo'lishi mumkin. O'zi umuman respublikada madaniy meros obyektlari qancha raqamlarda aytsak ekan? Xo'p, agar raqamlarda biz umumiy sonni aytamiz, hozirgi kunda madaniy meros obyektlari soni ortib boryapti. Biz yana o'zimiz atrofda, ya'ni o'sha xuddi boshqarmalarimizni o'rgangan holatda biz o'rganib, hozirgi holatga kelib, demak 8366 ta, demak madaniy meros obyekti bo'ldi. 4700 dan ortiq arxeologiya obyekti, 2800 dan ortiq arxitektura qurilish obyekti, 700 dan ortiq san'at asarlari. Bu hammasi hozir 8366 ta. Biz avvallari aytardik 8210 ta. Biz hozir o'sayapmiz, ya'ni chunki izlanyapmiz, haqiqatan ham tarixiy qiymati bor bo'lgan obyektlarni o'sha madaniy meros obyekti sifatida qabul qilyapmiz. Shu bilan birgalikda o'sha davrda chunki oldin endi hududiy boshqarmalarimizda nima hozir ham kam bitta narsani aytishimiz kerak, bizda madaniy meros agentligida 214 ta odam ishlaydi. 214 ta markaziy apparatda 70 ta odam bo'lsa, qolgani hududiy boshqarmalarda 11-14 kishidan taqsimot bo'ladi. O'sha davrlarda 2019 yillarda madaniy meros agentligida departamentda xodim kam bo'lgan, juda tezlikda ro'yxat shakllantirilgan ba'zi bir obyektlarning nomi 2 marta ketib qolgan, ba'zi bir obyektlar o'zi o'sha joyda yo'q bo'lgan. Biz hozir endi mana endi shu oyoqqa turib ko'tarilib ko'rib chiqyapmiz har bittasini joyiga. O'zini vazifasiga hamin qadar yondashadigan xodimlarni aybimi bu endi? 2 marotaba ro'yxatga tushib qolgani yoki o'zi umuman u yerda obyekt yo'q, lekin ro'yxatda bor. Endi oshuchasiga aytishimiz kerak, o'sha qisqa fursat ichida bo'lgan bu narsa. Bu tarixiy obyektlar har birini o'rganish uchun agar 8366 ta o'rganish uchun ancha vaqt ketgan, ketish kerak edi, lekin juda qisqa fursat ichida to'planganligi sababli ba'zi bir obyektlar afsuski xuddi shunaqa kirib qolgan. Bitta nom ostida ikkita obyektni xuddi shunga kirdim. Endi hozir o'rganib, o'zi biz chiqarib bo'ldik. Endi faqatgina o'sha yangi obyektlarni ko'rib, yana o'shalarni kiritishni nima qilyapmiz? Shu o'rinda yana bitta savol paydo bo'lyapti menda. Mana shu shaharlarning kengayishi, qurilishlarni ko'payishi ko'hna obidalarimizga xavf tug'dirishi mumkinmi? Ularning atrofiga quriladigan binolar yoki ma'lum muddat sal narroqda bo'lishi mumkin, yoniga mumkin emas degan narsalar bormi? Shahar sozlik normalari bo'yicha agar gaplasak, Shenka degan normativ o'zini o'zi hujjati bor. Shahar sozlik normalariga ko'ra, masalan, biz o'zi madaniy meros obyektlarining toifasiga bo'lgan ular. Respublika darajasidagi, yo'q, birinchi mahalliydan boshladik. Mahalliy darajadagi madaniy meros obyektlari, respublika darajadagi mahalliy meros obyektlari va UNESCO umumjahon meros ro'yxatiga kiritilgan madaniy meros obyektlari. Ha, bu ham juda qiziq bizga, keyin bu haqida ham gapirib berasiz. 50 metrgacha bo'lgan masofada, demak, agar siz o'zi qurilish ishlarini olib bormoqchi bo'lsangiz, yangi qanaqadir bino qurmoqchi bo'lsangiz, mahalliy obyektlarda uni qo'riqlanadigan teritoriyasi 50 metr qilib belgilangan. Respublika ahamiyatidagi madaniy meros obyektlari 100 metrgacha belgilangan. 300 metrgacha u UNESCO umumjahon meros ro'yxatiga kirgan obyektlarda qo'riqlanadigan teritoriyasi. Bu hududlarda siz har qanday qurilish ishlarini olib bormoqchi bo'lsangiz, birinchi navbatda madaniy meros agentligi huzuridagi ilmiy ekspert kengashining xulosasini olishingiz kerak bo'ladi. Ilmiy ekspert kengashining xulosasini agar olmasdan turib siz u yerda ish boshlaydigan bo'lsangiz, tegishli tartibda huquqni muhofaza qiluvchi organlarga, demak, ish ko'tariladi, demak, belgilangan tartibda jazo chorasi qo'llaniladi. Hozirgi kunda masalan Toshkent shahrida bo'layotgan qurilishlarda xuddi shunaqa. Masalan, loyiha keladi, loyihani ko'rib chiqishadi, joyiga chiqib ko'rishadi, haqiqatan ham kerak arxeologiya Samarqand arxeologiya institutimiz bor. U yerda mutaxassislar jalb qilingan holatda kerak bo'lsa uni atroflarini ko'rib chiqamiz. Tarixiy, madaniy qatlam bormi, yo'qmi? O'shandan keyingina u xulosa agar ma'qullansa, keyin qurilishlar bo'ladi. Masalan, deylik, investor kirib kelyapti va o'sha madaniy meros obyektlarini ijaraga olyapti va u yerda istagan narsasini sotishi mumkinmi? 2023 yilda boshida biz ilmiy ekspert kengash orqali
mana shu haqiqatdan ham madaniy meros obyektlarida o'sha ijaraga berish tartibi bo'yicha konsepsiya qabul qilganmiz. Axloq normalari bormi? Axloq normalari bor u yerda. Axloq normalar hammasi ko'rsatib o'tilgan. Alkogol ichimliklarni sotish mumkin emas. Nima? Spirt ichimliklarini. Tamaki mahsulotlarni sotish mumkin emas va undan tashqari odamni axloqiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan nimalar bor? Masalan, plakatlar, rasmlar o'yga targ'ibot qilish mumkin emas. Qahvaxona qilish mumkinmi? Qahvaxona qilish, qahvaxona qanaqa ma'noda? Agar obyektning tarixiy qiymatiga ta'sir ko'rsatmaydigan bo'lsa, o'sha milliy uslubimizga mos keladigan bo'lsa, qilish mumkin. Bu muzeylarda pulli xizmatlar joriy qilish bo'yicha prezident qarorida belgilangan talab bor va muzeylarda qo'shimcha xizmatlarni joriy qilish bo'yicha belgilangan tartiblar bor. Ana o'sha asosda amalga oshiriladi. U ham obyektni tarixiy, badiiy va tashqi fasad qismi bilan uyg'un ravishda qilinishi talabi qat'iy qo'yiladi. Masalan, deylik, o'sha Registon maydonidagi kichkinagina qahvaxona, albatta o'sha Registon ko'rinishiga ham mos bo'lish kerak. Andozasiga mos bo'lish kerak. Mosmi andozasiga? Andozasiga mayli, mos deb hisoblaylik. Lekin man g'ashim keltirgani o'sha Turkiya obyektidagi ana shu jarayonda jome masjidi andozasi sifatida qurilgan qahvaxona. Butkul o'sha shalola deb nomlanadigan o'sha buloqdagi jome andoza qilib olingan va u yerda turistlar ro'mol o'rab kirish kerak. Ro'molsiz, masalan, Sulton Ahmad jome masjidiga ham biz o'zimiz ro'mol sotib olmadik. Davlat tomonidan, Turkiya hukumati tomonidan bizga ro'mollar taqdim etishdi va biz bu obyektga o'zini qonun qoidalarini hurmat qilgan holda, o'sha yerni madaniyati, urf-odatlarini hurmat qilgan holda kirib chiqdik. Lekin mana bunday axloq normalari hisobga olinmagan, lekin xorijiy investor ko'rinib turibdi, katta pul tikkan u yerga va kalta-kulta kiyimlarda spirtli ichimliklarni nima deydi, tanovul qilgan holatda kirib kelishyapti sayyohlar. Ya'ni bu yerda agar biznes bor desa, madaniy meroslar ham chetga chiqib qolyapti. Bizda ham mana shunday xavf bormi? Ya'ni biznesni birinchi o'ringa qo'ysak, shunday bo'ladimi demoqchi Laylo? Hozirgi holatdan kelib chiqib gapiramiz. Hozirgi bizni qabul qilgan qarorlarimiz, qonunlarimiz bu siz aytayotgan, ya'ni biznes qilishlar nimasi, ya'ni shu madaniy meros obyektida biznes qilishni keskin taqiqlaydi. Hozirgi holatda mana bizni amaldagi qarorlar va qonunchiligimiz oladigan bo'lsak, siz aytayotgan shu Turkiyadagi holat O'zbekistonda kuzatilmaydi. Shu o'rinda men shu qonunchilikda belgilangan talablar asosida Madaniy meros agentligining tegishli bo'limlari hamda Bosh prokuratura bilan hamkorlikda muntazam ravishda hududlarda nazorat tadbirlari amalga oshirib kelinmoqda. Oshirilganda ham har nazorat tadbirlari davomida chora ko'riladi ularga nisbatan. Masalan, yuqorida aytib o'tdik, 2023 yilda 135 ta holat aniqlandi va unga 110 tasiga ma'muriy javobgarlik va 25 tasiga jinoiy javobgarlik jazosi qo'llanildi. Shu o'rinda menda ham bitta savol bor, Laylo opa. Qadimiy obidalarni ta'mirlash va qayta tiklash sohasida professional mutaxassislar bizda yetarlimi yoki o'z ishini ustalariga muhtojmizmi? Shorinda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Aytish kerak, u yerda faqat shulab yoki chaplab qo'yish kerakmi, uzun naqshlari bor. To'g'ri va shorinda bir narsaga e'tiboringiz qaratmoqchiman. Madaniy meros agentligi tomonidan o'sha madaniy meros obyektlarini konservatsiya qilish yoki bo'lmasam restavratsiya qilish uchun o'ziga xos maktablar ham tashkil etildi. Mana shu xususda ham gapirib bersangiz. Qo'qonda, Samarqandda, Buxoroda haqiqatan ham aytganingizdek shu restavratsiya maktablari tashkil qilingan. Haqiqatda siz aytib o'tganingizdek bizda hozirgi kunda mutaxassislarimiz kamroq hisoblanadi. Chunki obyektni to'ldirib ketaman maktablarni. Mendagi ma'lumotlarga qaraganda Xiva restavratsiya maktabi, Buxoro restavratsiya, Samarqand, Shahrisabz, Qo'qon va Termiz restavratsiya maktabi davom etishi mumkin. Restavratsiya maktablari bor. Bu bo'yicha haqiqatan ham o'sha obyektlar sonidan kelib chiqib ko'radigan bo'lsak ham mutaxassislarimiz soni kamchilikni tashkil qiladi. Shu maqsadda o'sha restavratsiya maktablari tashkil qilingan. Bugungi kunda o'sha usta restavratorlar tomonidan o'sha obyektlarda konservatsiya va restavratsiya ishlari amalga oshiriladi. Bu maktablar qanday shakllantirildi? Xodimi qancha, shogird ustoz an'analariga asoslanganmi? Yoki xorijdan mutaxassislar kelyaptimi? Masalan, deylik, bizni mutaxassislarni o'rgatyaptimi? Bo'ldi, shu savolga demak o'zim ozroq qo'shimcha qilib aytaman. Hozir
ozroq xato qilib ketdi. Restoratsiya maktablari emas, bu restoratsiya markazlari bu. Mana bizda restoratsiya direksiyamiz bor, respublika tashkilot va uning hududlarida restoratsiya markazlarini aytdingiz. Restoratsiya markazlari bu. Maktabmi, markazmi? Markaz bu. Markaz ana endi bu markazlarning qoshida maktablar ochilyapti. Restoratsiya maktablari bo'lyapti. Ali Xo'jaxo'jali emasmi bu hozir aytayotganingiz? Restoratsiya markazlari faqatgina restoratsiya bilan shug'ullanadi. Restoratsiya maktablari o'sha endigina kelgan mutaxassislarni tashkillashtirib, amaliyotga joriy qiladi. Bizdan o'tgan xato nima bo'ldi? Biz birinchi markazlarni aytib turib, keyin maktablarga o'tmadik. Biz darhol o'sha maktablarni aytdik, chunki Aysanimni savoli bor edi. Mutaxassislarga biz muhtojmiz deya. Shuning uchun ham o'qitish jarayonlari qayerda bo'ladi? Markazdami, maktabdami? O'qitish jarayonlari maktabda bo'ladi. Maktabda bo'ladi. Mana shu maktab bo'yicha sizdan javob kutdim. Xo'p, endi qarang, hozirgi holatda bizda restoratorlar kamroq. Lekin bu bizni imkoniyatimiz darajasi bor hozir. Lekin biz agar aytdik, biz boshda 8366 obyekt bor. 8366 obyektga nisbatan oladigan bo'lsak, haqiqatan ham bizning salohiyatimiz kamroq. O'sha uchun biz hozirgi holatda mana Eron bilan, Turkiya bilan hamkorlik yo'li qo'yganmiz. 2023 yilda birinchi navbatda ular 15 ta demak, restoratorlar kelib turib, bizning hududiy restoratsiya markazlarimizdagi o'sha restoratorlarga demak, malaka oshirish nimasini o'tadi va biz ham o'z navbatda demak o'sha Eron tajribasini o'rganish uchun 15 nafar demak ekspertlarni yubordik u yerga. Bu hamkorligimiz bor o'rtada. Natijalar qanday? Natijalar a'lo darajada desak bo'ladi. Haqiqatan ham biz nima uchun Eron nima respublikasini tanlaganmiz? Chunki Eron arxitekturasi O'zbekistonning arxitekturasi bilan, ayniqsa Samarqand, Buxoro arxitekturasi bilan yaqin. O'sha tarixga agar nazar soladigan bo'lsak, o'sha Amir Temur davrida, demak Amir Temuriylar davrida o'sha Erondan, o'sha Turkiyadan, demak o'sha restoratorlar olib kelingan. Balki qurilish mollari ham o'sha nima deydi, o'xshash tarkibidagi o'xshash tarkiblar va majburiyatlar foydalaniladi ikkala davlatda ham. Xomg'ishdan bizani obyektlarimiz ham Erondagi obyektlar ham xomg'ishdan va majburiyatlar ishlatiladi va ranglari ham juda o'xshash. Umuman majburiyatlarni ishlatish ishlab chiqarish texnologiyasi ham ikkala mamlakatniki o'xshash. Ya'ni Isfahon bilan Buxoroniki o'xshash hisoblanadi. Samarqand bilan Mashhadniki o'xshash hisoblanadi Erondagi. Va mana shu ikkala mamlakatni arxitekturasi, aynan Temuriylar davri arxitekturasi bog'lab turgani uchun biz restoratorlar tayyorlashdi. Aynan Eron tajribasini o'rganmoqdamiz. Hozir restoratsiya markazlari haqida ozgina to'liqroq tushuntirib bermoqchiman. Madaniy meros agentligi tizimida moddiy madaniy meros obyektlari restoratsiyasi direksiyasi mavjud. Bu aynan respublikadagi madaniy meros obyektlarini ta'mirlash, tiklash ishlarini amalga oshiradi. Va uning hududni tizimida 6 ta hududda har bitta hududda o'ziga xosligidan kelib chiqqan holda mintaqaviy restoratsiya markazlari bor. Va hozirgi kunda ularda kadr tayyorlash bo'yicha 2 ta hududda Buxoro va Xorazmda restoratsiya maktablari ochildi. Va bu tajriba boshqa markazlarga ham qo'llash hozirgi kunda rejalashtirilmoqda. U markazlarga imtihon qilib olasizmi xodimlarni? Qanday saralab olinadi? To'g'ri, bu markazlarga kimlar ta'sir olishi mumkin? Ustoz shogird an'anasi asosida, o'sha bizani qadimiy an'analarimizga uyg'un tarzda oldindan ham katta-katta ustalarga shogird tushib, o'rganishgan, aynan hunarmandchiligimiz avlodga, avloddan avlodga mana shunday tartibda yetib kelgan va mana shu qadimiy an'analarni tiklash maqsadida tashkil etilgan mana shu restoratsiya markazlari. Necha yoshdan ta'sir olishi mumkin? Hozirda qiziquvchilar soni ko'p, yosh darajasi belgilanmagan. U qo'li qiziqishi bo'lsa, ishtiyoqi bo'lsa, mana shu hunarni o'rganishga o'zida intilish bo'lsa, u kelib bemalol o'rganishi mumkin. Qiziquvchilar hozir ko'pmi? 2023 yilda oladigan bo'lsak, o'sha bizni hozirgina 2 ta restoratsiya maktabimizda 100 nafardan ortiq o'sha malakali restoratorlar chiqdi. Biz ularga respublika bo'yicha bu raqam. Respublika bo'yicha biz ularga sertifikatlar berib, demak, birinchi qaldirg'och sifatida ularni nima qildik? Ular bir paytda o'zida ham o'sha maktabdan, demak, ustozlardan olgan bilimini o'sha amaliyotda biz restoratsiya markazlarimizdagi asl restoratorlarni birgalikda olib bordi. Meni boshqa bir savol qiziqtirib qoldi. Hozir statistika ma'lumotiga yondoshsak, misol uchun mana shunday restoratsiyalar qilinib-qilinib borsa, deylik, mana bugun Registon haqida ko'p gapirdik. Registon yana necha asr turib berishi mumkin? Shu haqda hech qanaqadir ilmiy ishlar olib borilganmi? Chunki mana piramidalar
asırlar davomida turadi, lekin uni qurilish jihatidan ular boshqacha, ular chidamliroq deb hisoblayman. Chunki bu yerda arxitekturamizda yaxshi bilamiz, gumbazlar bor, ya'ni tom bilan uni yopa olmaymiz, yomg'ir quyoshdan uni asrash juda qiyin. Lekin bilgim keladi, bizdan keyingi avlodlarga yana necha asr turib beradi bu go'zallik? Bu haqda aniq taxminlar qilinmagan, uni qancha turishi bu o'zimizga bog'liq. Ilmiy ishlar ham olib borilmaydimi? Ilmiy ishlar olib boriladi, ilmiy ishlar olib boriladi va hozirgi kunda har bitta restavratsiya jarayonini biz bemalol ilmiy ish deb aytishimiz mumkin. Chunki har bitta qatlam alohida o'rganiladi, ilmiy asoslangan xulosalar beriladi loyihasini ishlab chiqish jarayonida. Bo'lgandir balki bir vaqtlar standart qilib oddiy obyektni ham tarixiy obyektni ham bir xil ta'mirlash, lekin hozir aynan ilmiy ekspert kengashi tashkil etildi. Madaniy meros agentligi tizimida madaniy meros obyektlarini loyiha instituti tashkil qilindi. Aynan loyiha institutidagi olimlarni ilmiy izlanishlari asosida hozirgi kunda restavratsiya ishlari amalga oshiriladi. Aytishimiz mumkin, mana 2024 yildamiz hozir. Hozirgi kunda 2025 yilda ta'mirlash ishlari uchun loyiha ishlari amalga oshiriladi. Ya'ni har bitta obyektni loyihasi 3 oy, 4 oy davomida ishlab chiqiladi. Bu juda ham katta sabr va juda ham katta vaqt talab qiladigan jarayon. Yana bitta hozir qo'shimcha qilmoqchiman. Hozirgi kunda xalqaro tajribada asosan restavratsiyadan ko'ra konservatsiya muhimroq hisoblanadi sayyohlikni rivojlantirish uchun. Ya'ni chet eldan keladigan konservatsiya, ya'ni saqlab qolish, turli xil kimyoviy yoki boshqa uslublar bilan obyektni konservatsiya qilish uslubi, ya'ni sayyohlarni asosan konservatsiya qilingan obyektlar qiziqtiradi. Restavratsiyadan ko'ra uni konservatsiya ahamiyatini yana ham oshiradi. Shu sababli hozirgi kunda aynan madaniy meros agentligi ham ko'proq konservatsiyani, konservatsiya yo'nalishida faoliyat olib boruvchi mutaxassislarga nima deydi, ehtiyoj yoki talab kuchaymoqda. 2024 yilda 134 ta obyektda ta'mirlash, tiklash ishlari amalga oshirilishi uchun davlat budjetidan 180 milliardga yaqin mablag' ajratilishi rejalashtirilgan. Yaxshi ma'lumot, yaxshi ma'lumot, rahmat. Shu o'rinda bir narsaga e'tiboringizni qaratishni so'ragan bo'lardim. Biz turli xil mamlakatlarda qayerga bormaylik, madaniy meros obyektlarini tomosha qilish juda qimmat. Ammo o'zini fuqarolariga 3dan 1 qismi. Bizda to'g'ri o'zimizni fuqarolarimiz to'g'risini aytaman, 20 ming so'mdan 3 kishiga 60 ming so'mga chipta olib registonni tomosha qilib chiqdik. O'sha yerda ma'naviy oziqa oldik. O'g'limni ko'zidagi o'sha bir umrga saqlanib qolgan bu hayajon uni kelajakdagi hayotida ham, karyerasida, boshqa-boshqa jihatlarda bilim olish jarayonlarida vatanini sevishi uchun bo'lgan harakatimda o'zini izini albatta qoldiradi. To'g'ri, fuqarolarimiz uchun bu o'rtacha narx. Ko'p ham emas, kam ham emas. Lekin turistlar nima uchun u qadar arzonga kirib bizni mana shu madaniy meros obyektlarimizni tomosha qilishyapti? O'rtacha hisobda 100 ming so'mga ham bormayapti. Lekin biz 600 ming, 700 ming so'm hozir hisoblasa 40-45 dollar ekvivalentida to'lab kirganmiz obyektlarga. Nega bu qadar bizni obyektlarimizni narxi pastmi yoki biz UNESCO'ni reytingida shu qadar pastda turamizmi? Kim belgilaydi o'zi bu summalarni? Chet elliklar uchun, o'zimizning fuqarolarimiz uchun emas, chet elliklar uchun. Hozirgi kungacha ochiq aytish kerak, bu ya'ni o'sha madaniy meros obyektlariga kirish chiptalari aniq nimasi tartibga solinmagan. To'g'risini aytishimiz kerak. Press-kurantlar bor, xuddi bor nima agentlik tomonidan nima qilingan, lekin aynan bir qaror yoki nizom asosida qilinmagan. Sizga men shuni bu narsaga men kafolat beraman endi. Bu narsani kafolatni aytishim mumkinki, yaqin 2 oy ichida, demak, mana shu madaniy meros obyektlariga kirish bo'yicha, demak, biz hujjat ishlab chiqyapmiz. Ya'ni hujjatda, demak, o'sha mahalliy sayyohlar uchun va xorijdan keladigan sayyohlar uchun bo'lgan, demak, narxlar, demak, nimasi o'zgaradi. To'g'ri, chunki tariflar o'zgaradi, demak. Moliyaviy tomondan albatta bu moliyaviy tomondan ham yordam beradi-da, chunki restavratsiya ishlari aytyapsiz-ku, bu milliardlab so'mlar. Menimcha har qanday holatda ham Samarqand va Buxoroni ko'rish uchun kerak bo'lsa, yiroq, uzoq-uzoq nima deydi, boshqa ekvatorga yaqin mamlakatlardan ham kelishadi. Biz O'zbekistondanmiz desak, chet el safarlarida Buxorodan, Samarqanddanmisiz deb savol berishadi. Buxoro, Samarqand, Xiva bularni reklama qilish shart emas.
Meni nazarimda shunday va o'ylaymanki, tez orada bu tariflarda o'zgarishlar bo'ladi. Bu nafaqat o'sha madaniy meros obyektlarini saqlab qolishga o'zini hissasini qo'shadi, balki turizm salohiyatini ham, turizm vazirligiga ham murojaatimiz bu narsani albatta ko'rib chiqishsin. Biz har gal mana shu mavzuni ko'targanimizda bir narsaga e'tibor beramanki, kuyinib gapiramiz, studiyada juda ham katta debatlar olib boramiz, lekin amaldagi ishlarga shaxsan biz mana boshlovchi sifatida hali nazar solmadik. Bir narsaga kelishdik bugun grimxonasida. Biz albatta boshlovchilar mana endi mana shu obidalarga borib ko'rsatuv tayyorlaymiz. Joyidan tayyorlaymiz. Ana shu yerdagi kamchiliklarga o'z ko'zimiz bilan nazar solib, obyektiv va subyektiv fikrlarni tinglashga harakat qilamiz. O'ylaymizki, mana shu ko'rsatuvlar ham xalqimizga yoqadi va manfaatli bo'ladi. Davlatchiligimiz tarixini, milliyligimizni o'zida aks ettirgan yodgorliklar, me'moriy obidalar tirik organizmga o'xshaydi. Ularni asrab-avaylash, ishlarni to'g'ri olib borish, madaniy obyektlarga obyektlarning umrini uzaytirishda kelgusi avlodlarga bezavol yetkazishda muhim ahamiyat kasb etadi. Mamlakatimiz bu borada amalga oshirilayotgan samarali ishlar albatta o'z natijasini beradi va shu o'rinda har bir fuqaro bu go'zallikni kelajak avlodga beshikast yetkazishga hissamizni qo'shishimiz kerak. O'zimizda talk show esa-da, bizda hali bundan da qiziq mavzular bor. Kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.